quloq eski qo'shig'ini kuyladi bu men malohat ishonqulova yana siz bilan assalomu alaykum demak bugungi ko'rsatuvimni bobomurod abdullayevning ikki ming yigirma uchinchi yilning o'n beshinchi fevral kuni qilgan olamshumul tuhmatining tahliliga bag'ishlayman demak bobomurod abdullayev ikki yil oldingi aytgan eski ashulasini qayta hurgoy qildimani mani boshqarib bola qilolmayotganlar uchun likvidatsiya qaroriga kelganlar ya'ni nkd davridan kgb davridan bizani maxsus xizmatlarda l degan l boshqarmasi bo'lgan hozir ham bor bu hukumatga yoqmagan uni tanqid qilgan odamlarni likvidatsiya qilish ya'ni jismoniy yo'q qilish o'ldirish o'zlarining <muchimaz>, e, yugurdagi qirq yillik qulog'i salay madaminov orqali va uning o'g'li timur orqali rejalashtirayotgan bobomurod abdulla endi tuhmat borasidagi repertuaringni o'zgartirishingga to'g'ri keladi nimagaki adashmasam muhammad soliq mening jonimga qasd qilmoqchi suyiqas qilmoqchi degan bu qo'shig'ing eskirgan bu ashulangni ikki ming yigirma birinchi yilning o'n ikkinchi mayida xuddi mana shu tarzda hirgoyi qilgan eding hozir <laughs> ham ko'ryapsizlar fakt va fikr ko'rsatuvlari orqali men mirziyoyev davridagi kamchiliklarni ulardan chiqib ketish yo'llarini ochiq aytib kelyapman bu ishim uchun mirziyoyev va uning qudasi boshqarayotgan davlat xavfsizlik xizmati meni qamashni istayotgan bo'lishi mumkin lekin o'ldirishni istayotganiga ishonmayman o'zini demokratiya va so'z erkinligi tarafdori deb biladigan o'ziga sodiq jurnalistlar tomonidan demokratik opponent sifatida taqdim va piar qilinib kelinadigan muhammad solih esa hali uning ismi aytilmay gapirilgan yarim og'iz tanqid uchun jurnalistni o'n besh yil birga kurashgan safdoshini kaltaklatish yoki o'ldirish niyati borligini bildirmoqda o'zidan boshqa hammani qo'rqoqlikda ayblaydigan o'zini liberalizm tarafdori fikrlar pyuralizmini hurmat qiladigan jurnalist deb yurgan nusxaning bezori boshi himoyasidagi mushtumzur va kallakesar mavjudot ekanligi ayon bo'ldi <laughs> xullas yirtilgan niqoblar ostida betlar emas ketlar borligi ko'rinib qoldi boja jab bobomurod abdulla a bu yoq nechi pulga tushdi endi axir ikki ming yigirma birinchi yilning o'n ikkinchi may kuni mirziyoyevni sening joningga qasd qilmasligiga iymoning komil ediku oradan ikki yil o'tar o'tmas nega birdan fikring o'zgarib qoldi yoxud kuratorlaring ha o'zbekistondagi akaxonlaring muhammad solihga tuhmat qilish ssenariyingga o'zgartirish kiritib berdimi bobomurod qarasangki qarasangki o'sha o'zbekistonning poytaxti toshkentning qoh kindigidan haligi siyosiy pora sifatida olganing o'sha taxminiy bahosi bir yuz ellik ming dollar turadigan o'sha uch xonali kvartirani haqqini halol qilish uchun qo'shtirnoq ichida oqlash ya'ni sizlarni tillaringda o'zbekiston hukumatini tilida aytganda отrabotka qilish uchun haligi fakt va fikrni ochganingdan buyon ikki yarim yildirki o'sha muhammad solihni badnom qilish uchun axir uy shu uchun berilganku senga unga tuhmat toshini otish uchun qizarib buzarib ko'karib jig'ibiyron bo'lib o'zingni yog'ingga o'zing qovrilib ichlaring g'ijirlab ko'zlaring olayib burqisib rosa chiranding rosa chiranding lekin bu chiranishlaring muxolifat lideriga chivinc chaqqanchalik ham ta'sir qilmadi nimagaki haqaqqa chiqib nohaqni joni chiqar chunki odam o'zini juda yaxshi biladi va shunday ekan sening bu tuhmatona chiranishing chin emasligini yolg'onligini fasod ekanligini tuhmat ekanligini ham biladi shuning uchun ham muhammad solih o'zini bemalol tutdi sen esa sen esa alamingdan kuyib pishib buruqsib, aftidan xalq va xalqaro jamiyatni o'sha tuhmatlaringa ishontirish uchun chindan ham ssenariyingga o'zgartirish kiritganga o'xshaysan nima seningcha seningcha endi muhammad solih kimsan kimsadan bobomurod abdullaning joniga qasd qilish buyurtmasini toshkentdan sening kuratorlaringdan hojalaringdan ya'ni o'zbekiston xavfsizlik xizmatidan mirziyoyevning o'zing kabi laychalaridan olgan, shundaymi buna qangi 2 yil oldingi tuhmatingni takrorlab ikki yildan keyin haligi alahsirab istimalashdan oldin meni bitta savolimga javob ber iltimos mana sen germaniyada yashadinga shuhrat bobojon shu yerda muhammad solih mana turkiyada biqining deydi sen germaniyada yashaganingda ikki ming yigirma birinchi yilning o'n ikkinchi may kuni dod deding doding olamni buzdi voy dod deding muhammad soliq deding kurdlarga turklarga buyurtma berib meni o'ldirmoqchi ana jallodu ana qotilu bular deb a rosa ayohannos solding ey iymonsiz ey xudosiz bobomurod shu ikki yildan oshiq vaqt davomida a menga solih jonimga qasd qilmoqchi deb dodlaganingdan keyin ikki yarim yil vaqt o'tdi qariyb shu vaqt mobaynida seni biror marotaba yo shuhrat bobojon yoki bo'lmasa muhammad solih yoki uning tarafdorlari yo'lingni to'sdimi seni taqib qildimi seni pishagingni pish dedimi seni o'ldirmoqchi bo'lsa odam sen bilan sichqon mushuk o'yinini o'ynab o'tiradimi yoki seni biror marta kaltakladimi nima qildi senga ularning taqiblari haqida ularning bosimlari haqida biror bir qonun idorasiga murojaat qildingmi ular seni bezovta qildimi yo'q mana ko'rdingmi yolg'oningni misini hmm? yana o'rtaga uyalmasdan muhammad solihni senga tili jag'i tegmagan o'g'li temur solihni ham qo'shasana bezbet odam shunchalik ham iymonsiz bo'lishi mumkinmi mü? mana o'zing og'zing bilan aytding men muhammad solihga nisbatan beshta ko'rsatuv qildim deb yo'q sen beshta ko'rsatuv qilmading hatto shu yerda ham yolg'on gapirding bobomurod abdulla shunchalar ham xudosiz bo'lasanmi sen o'sha mirziyoyev va mirziyoyevchilar siyosiy pora sifatida avansga bergan o'sha uch xonali kvartirani atrabотtka qilish uchun ularni topshirig'ini ikki yuz foiz bajarding ya'ni beshta emas o'n beshtaga yaqin muhammad solihga nisbatan tanqidiy emas tanqidiy demagin iltimos tahliliy ham demagin tuhmat qiladigan haqorat qiladigan tahqirlaydigan kamsitadigan masxara qiladigan ko'rsatuv tayyorlading ana shu ko'rsatuvlarni tayyorlayotgan paytingda birortasini efirga berganingda kebr solih senga bobomurod abdulla nima uchun mening otamni tahqirlayapsan deya bir og'iz so'z qotdimi sim qoqdimi yoki senga sms xabar yubordimi elektron pochtangga yozdimi tahdid qildimi bu haqda qonun idoralariga murojaat qilganmisan iymonsiz mana ko'rdingmi sening yolg'oningni misi qayerda ana endi esa uyalmasdan oradan qariyb 2 yilga yaqin vaqt o'tgandan keyin o'sha tuhmatingga qo'shib chatib yana qaytadan muhammad solihga meni jonimga qasd qilmoqchi suyiqasd uyushtirmoqchi degan ayblovni nafaqat muhammad solihni o'ziga uni o'g'liga ham tupuklab tupuklamay yopishtirishga chiranib yotibsan seni qanday ona tarbiyalagan bobomurod axir men seni onangni taniyman onang bilan bir dasturxonda o'tirganman tuz totganman axir seni onang bunaqangi tuban ayol omas ediku sen bunchalar noinsof bunchalar insofsiz bunchalar iymonsiz bo'lgansan esingdami esingdami ikki ming o'n to'qqizinchi yilning dekabrida sen germaniyaga ke endi kelgan paytlaringda men bobomrod dedim sen unda men bilan juda qalin ittifoq hmm? eding qadrdon edik men senga aytdimki bobomurod yaxshi chiqib olibsiz endi germaniyadan siyosiy boshpana so'rang deganimda nima deganding eslaysanmi hmm? men bu yerda o'sha o'qish jarayonida ko'p qochqinlar bilan tanishdim tojikistonliklar bilan nima deydi suriyaliklar bilan iroqliklar bilan va ularning hayoti bilan tanishar ekanman havas qilib bo'lmasligini his qildim deding mana shunday deding telefonda va aytdingki germaniya siyosiy boshpana so'rashga bo'lmas ekan bu yerda odamni ik biri ikki bo'lmas ekan men orzu qilgan mamlakat emas ekan germaniya men siyosiy boshpana so'rasam faqatgina amerikadan so'rayman deganding esingdami ana shu gaplarni xotirlaganimda men bir xulosaga kelyapman bobomurod abdulla demak sen aqshga borib olish okean ortiga o'ti olish uchungina o'zingdan siyosiy qochoq yasash uchungina aqsh hukumatining ishonchiga kirish uchungina muhammad solihga tuhmat qilib o'zingdan jabrdiyda yashash maqsadida mana shu nag'malarni o'ylab topmoqdasan nimaga chunki bunga isbotim bor bobomurod abdulla fakt va fikringni qachon tashkil qilganding mana menga ishonmagan tomoshabinlar bitta bitta seni ko'rsatuvingni eshitib tashkil bo'lgandan to shu bugungacha ko'rsatuvingni jamiki ko'rsatuvlaringni eshitib tahlil qilib ko'rsingchi biror marotaba shavkat mirziyoyevni pishagini pish deganmisan biron marta tanqid qilganmiding mana ko'p uzoqqa bormaylik biron marta sardoba haqida gapirdingmi hamma xalqning puliga xalqning hisobiga olingan kredit hisobiga mirziyoyev shavvosoy qurdi milliardlarga deya dod deganida sen qayerda eding a pusib pusmayib ku. ko'rsatuvlaringni barchasini tahlil qilsa shu qariyb mana shu tashkil bo'lgandan shu paytgacha tayyorlagan ko'rsatuvlaringni <laughs> ichidagi ko'rsatuvlarni <laughs> <laughs> ellik foizi muxolifat lideri muhammad solihga loy chaplash tuhmat qilishga bag'ishlanadi qolgan ellik qirq foizi esa elni iriklashga allalashga atalgan ishonaver sen sen bu bilan oddiy sho'rlik o'zbekni aldashing mumkin lekin bizga o'xshaganlarni aldolmaysan sen xalqni huquqiy savodxonligini oshiraman deya shunchaki ming ming qilib umumiy gaplar bilan andavolab kelding shu paytgacha biror marotaba shavkat mirziyoyevga va uning qaro qilmishlariga qarshi bir og'iz keskin gap gapirmagansan bunga ming kafil va sening shu paytgacha fakt va fikrda qilgan ko'rsatuvlaringni o'zi dalolat ozodlik surishtiruvi o'sha o'zbekni gazsiz qoldirgan vallomat kimlar degan aziz nurni ko'rsatuvidan keyin o'n birinchi fevral kuni maxsus chiqish qildingda ana shu chiqishingdagina bir og'iz mirziyoyevga qarshi gap gapirding go'yoki sen kar bo'lgansan shu paytgacha ko'r bo'lgansan aziz nurni ozodliknik uh, tanqidiy tahliliy ko'rsatuvini ko'rgandan keyin go'yoki charaq etib ko'zing ochilib ketgan darrov uvvoz solding vatanfurush xoyin hammasi sotmagan bittagina odam sotgan putinga o'zbekiston gazini undaydir mundaydir xoyinga o'lim xoyinga o'lim deb mirziyoyevga birdan tashlanib sakrab qolding men hayron qoldim lol qoldim chap yoni bilan turganmi bu bola a bu uyidan ayrilib qoladiku axir sen uydan ayrilish o'sha uch xonali siyosiy poradan ayrilish sen uchun o'lim bilan barobar ekanligini bilaman esingdami ismat ismatxo'shev mirziyoyevga ochiq murojaat qilib bobomurodbul abdullani uyini olib qo'yish kerak deganda qanday ko'zingni siydigin oqizuvding uyalmasdan maxsus ko'rsatuvlar qilib meni uyimni olib qo'yar ekan deb yig'lab yuboruvdingkua men aytdimki bu bolaga dedim qayerdan jismiga javob bo'lib qolibdi jur'at nega o'z uz o'zidan mirziyoyevga sakrayapti bunaqa odati yo'q ediku bu bu uyda отrabотка qilib yurgan bola ediku deb lol qoluvdim lekin hayratim uzoqqa cho'zilmadi bu hayratimni o'sha e, ikki ming yigirma uchinchi yilning adashmasam oradan o'sha sen mirziyoyevga bor yo'g'i hayotingda bir marta sakrading mana shu e, germaniyaga kelib fakt va fikringni ochib oh, o'n birinchi fevral kuni o'n uchinchi fevral kuni oradan bir kun o'tar o'tmasdan jahongir e, muhammad o'zining o'sha bobomurodga suyiqqas uyushtirilyapti degan xabarni sizdirishi bilan shuning ortidan meni hayratlarimni tumanday tarqatib yubordi qiziq ekanda silar bugun mirziyoyev sen hoyim vatan sotarsan derkanda de, ertaga darrov senga qarshi e, nima joningga suiqasd uyushtirish e, rejasi o'ylab chiqilar ekan va bu xabar o'sha paytni o'zida yashin tezligida um, jahongir muhabba muhammadga va senga yetib kelar ekan i bu o'zbekiston xavfsizlik xizmatlari shunchalik tez ishlaydigan bo'lsa nimaga shu paytgacha ozodlikdagilar tirik yuribdi oyog'ini osmondan qilib tashladi mirziyoyevda aziz nur nima qilib hayot a menga qara bobomurod o'zingdan qahramon yasashga e bir quloqdan qahramon yasashga bunchalar ham chiranma nimaga deyinmi sen o'sha eltuzni şey, boshqarayotgan olib borayotgan qudrat bobojon gapirgan gaplarni u olib chiqqan olamshumul muammolarni o'zbekiston hayotiga oid yoki ozodlik radiosini muxbirlari xususan aziz nur aytayotgan gaplarni yoki bo'lmasam hamkasbimiz ulug'bek ashur ko'tarib chiqayotgan muammolarni kamchiliklarni illatlarni ey yuz emas mingda birini ham aytmagansan hatto aytmaysan aytolmaysan ham ana shu jurnalistlarni ichida bepichoq so'yadigan gap bilan nishsiz chaqadigan so'z bilan qopadigan ijobiy ma'noda shundoq chimdilab oladigan mana shu ulug'bek ashur bo'ladi ulug'bek ashurlar qayda qudrat hmm? bobojonlar qayda aziz nurlar qaydayu e sen bobomurod abdulla o'zingga ort, buncha ortiq ortiqcha baho berasan e sen o'zi kimsan ular aytgan ular qilgan ishni qay birini qilgansan pusmayib yurishdan boshqasiga hech qachon yaramagansanku yoki bo'lmasam men eng hurmat qiladigan o'sha sanjar sanjarxo'jani olaylik o'zini o'ta sokinligi bilan o'ta aqlliligi bilan o'ta madaniyatliligi bilan shunaqangi mavzularni olib chiqib chaynab elning og'ziga solib qo'yadiki havasim keladi a sen sanjarxo'jalarni o'sha ulug'bek ashurlarni tirnog'iga ham arzimaysanku namuncha o'zingga buni qo'ymasang uyalmaysanmi a nimaga ular qo'liga ko'rnimolcha olib yig'lamaydi a nimaga ularga aytgan kunini o'zidayoq bu kunisiga mirziyoyevni kuch ishlatar tizimlari qotil yollab askarlarni saf tortib kelmaydi bobomurod abdullaga qolganda darrov hozir nozir bo'ladi qarada men jahongir muhammadni sen bilan nima birlashtirdi ekan deb o'yladimda de. haligi nima deydi e, yaxshi gumonda bo'lgan edimda rostdan ham yaxshi gumonda bo'lgan edim keyin sen nima qilyapsan jahongir muhammadni chiqishidan bir kun o'tgandan keyin ikki ming yigirma uchinchi yilning o'n beshinchi fevral kuni ship etib haligi jonli yoyiningda chiqyapsanda jahongir muhammad bekorga aytmagan ekan men o'zimni kanallarim orqali surishtirdim haqiqatdan ham meni jonimga suiqasd uyushtirilayotgan ekan bu safar e muhammad solih va temur solihning qo'li bilan deb qasamxo'rlik qilyapsan bularning hammasi nimadanligini bilasanmi bularning hammasi amerikaga juftakni rostlash uchun juftakni rostlash emas o'sha kuratorlaringni mirziyoyevchilarning ishoratiga asosan ayg'oqchi sifatida amerikaga kiritilishing uchun qilinayotgan sahna asarlar xalq buni bilmaydi men bilaman o'zingdan jabr deydi yasab endi bu yerda aqsh elchixonasiga kirib ko'zingni siydigini oqizib aqshga okean ortiga o'tib olish menga qara sen o'sha oddiy insonlar borda tirikchilik qilish uchun meksikadan nimalarga talanib timsoqlarga amerikaga o'tib tirikchilik qilaman deb o'lib ketayotganlar qancha sen bo'lsa sen bo'lsa muhammad solih va o'g'lini o'zingni yolg'on va tuhmatlaringni qurboni qilish evaziga amerikaga o'tib olmoqchisan ayg'oqchi sifatida o'zbekiston maxsus xizmatlarining ayg'oqchisi sifatida uyalmaysanmi axir muhammad solihga yoki o'g'liga meni jonimga qasd qilmoqchi o'zbekistonni buyrug'iga asosan deya tuhmat qilmasdan ham o'tib olishing mumkin ediku xo'p ularni aybsiz aybdor qilib o'tib olding ham deylik lekin bu tuhmat bu yolg'on bu husumat bu yomonlik omon qo'yadimi seni xudosiz ho'p o'tib ham olding deylik lekin lekin o'sha yerlarda baxt topishingga ishonasanmi o'zing hmm? biring ikkiga bo'lishiga ko'karishingga o'zing ishonasanmi mana shunday tuhmatdan keyin